23-iyun sanasida Portugaliya hamda O'zbekiston terma jamoalari 2026-yilgi Jahon chempionatining ikkinchi turida to'qnash keladilar. Ushbu bahs oldidan O'zbekiston terma jamoasini nafaqat favorit, balkim durang natijaga erishish haqida ham gap bo'lishi mumkin emas edi. Lekin bo'lib o'tgan voqealardan va bo'lib o'tayotgan hodisalardan kelib chiqib aytishim mumkinki, nafaqat durang natija, balkim O'zbekiston terma jamoasining ushbu bahsda g'alaba qozonishga ham imkoniyati bor. Gaplarim sizga ertakdak tuyulishi mumkin. Siz aytishingiz mumkin, qanday qilib O'zbekiston terma jamoasi Portugaliya terma jamoasiday jamoani mag'lub etishi mumkin deb. Agar shunday savol paydo bo'lgan bo'lsa, ushbu videorolikni oxirigacha tomosha qiling va gap nima haqida ekanligini tushunib bilib olasiz. Gap shundaki do'stlarim, Portugaliya terma jamoasining birinchi turdagi Kongo Demokratik Respublikasi terma jamoasiga qarshi bahsdan keyin jamoa ichida naqd qiyomat qoyim boshlangan. Ushbu bahsni tomosha qilgan futbol muxlislari ko'rib guvohiga aylandilar. Portugaliya terma jamoasi futbolchilari Ronaldoni yaqqol chekkalab qo'yishdi. Aniqrog'i unga na pas berishdi va na unga o'ynashdi. Portugaliya futbolchilari go'yoki Cristiano Ronaldoning maydonda ekanligini inkor etib, xuddi uni maydonda yo'qday o'zlarini tutishdi. Ayniqsa Joao Neves, Bruno Fernandes va Vitinyalar yaqqol Ronaldo gol urishi mumkin bo'lgan vaziyatlarda ham unga pas berishmadi. Ushbu bahs nihoyasiga yetganidan keyin esa barcha Portugaliya terma jamoasi yarim himoyasini ayblay boshladilar, ya'ni bahsdagi omadsizlik sababli. Shundan keyin esa do'stlarim, jurnalistlar bilan gaplashgan Joao Neves yonayotgan olovga benzin sepdi desak xato qilmagan bo'lamiz. Gap shundaki, jurnalistlar bilan suhbat chog'ida jurnalistlarning Cristiano Ronaldo haqidagi berilgan savolga Joao Neves quyidagicha javob berdi. Cristiano Ronaldoni Portugaliya terma jamoasi va futbol uchun nimalar qilganligini juda ham yaxshi bilamiz. Lekin hozir u xuddi boshqalar kabi Portugaliya terma jamoasining a'zosi va u bu yerda Portugaliyaga yordam berish uchun. U ham Portugaliya terma jamoasining boshqa futbolchilaridan farq qilmaydi va u oldingi Ronaldo emas. Ha do'stlarim, 21 yoshli Jojo Xo'roz intervyu vaqtida Ronaldo haqida mana shunday gaplarni gapirib o'tdi va barchasi mana shundan so'ng yanada kuchayib ketdi. Shundan keyin do'stlarim, Portugaliya terma jamoasining Instagramdagi rasmiy sahifasiga kirsangiz ham, Joao Nevesning Instagramiga kirsangiz ham, Bruno Fernandes va Vitinyalarning Instagramdagi sahifasiga kirsangiz ham, ularning postlarining tagiga, aniqrog'i kommentariyalariga Ronaldoning muxlislari va umuman Ronaldoning emas, boshqa muxlislar ham Portugaliya futbolchilarini Ronaldoga pas bermaslikda va uni yoqtirmaslikda ayblab tanqid qilishni boshladilar. Men biroz qog'ozga o'rab gapirayapman, kommentariyalarda juda ham xunuk gaplar va hattoki do'stlarim, Ronaldoning personal muxlislari Joao Nevesning qallig'i Madalinaning Instagramdagi sahifasiga ham shunday haqoratli so'zlarni yozib qoldirishdi. Joao Nevesning qallig'i esa o'zining Instagramdagi sahifasiga: "O'sha buyuk futbolchingizga aytib qo'ying, u faoliyatini tugatsin, chunki u juda ham egoist va o'zini o'ylaydi" deya yozib qoldirdi. Ya'ni uning ushbu gaplari Ronaldo haqida ekanligini tushunib turibmiz. Shundan so'ng do'stlarim, ushbu mojarolarga Cristiano Ronaldoning qallig'i ham, ya'ni Jorginho Rodriguez ham aralashdi. Va Jorginho Rodriguez ham o'zining Instagramdagi sahifasiga: "Hozirgi avlod hech narsadan qo'rqmaydigan bo'lib, botir bo'lib yetishibdi." Ya'ni ushbu gaplari bilan u Ronaldoning mehnatlarini qadrlamayotgan Joao Neves va uning qallig'ining qattiq harakatlarini tanqid qilmoqda. Ha do'stlarim, Portugaliya ichidagi ichki nizo nafaqat uning ichida, balkim undan tashqariga ham chiqib ketdi. Bundan esa ko'rib xulosa qilishimiz mumkinki, Portugaliyada katta muammo, chunki ichki nizo do'stlarim tashqi muammolardan ham jiddiyroq bo'ladi. Aynan mana shu narsa esa 23-iyun sanasidagi Portugaliyaga qarshi bahsda bizga qo'l kelishi mumkin. Va menga ishonavering, agar ular Kongoga qarshi o'ynagan o'yinini namoyish etadigan bo'lsa, bizda g'alaba qozonish uchun barcha narsa yetarli bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz do'stlarim? Ushbu bahsda Portugaliya ichida yuzaga kelgan ichki nizo bizga yordam bera oladimi yoki yo'q? Bu haqidagi fikringizni kommentariyada kutib qolaman.
Va do'stlarim, ushbu bahs oldidan yana bir muhim ma'lumot: agar ushbu videorolikning kommentariyasidagi va opisiyasidagi manzillar orqali o'tib Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, ushbu bahsni to'g'ridan to'g'ri jonli efir vaqtida Telegram kanalimizda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Marhamat do'stlarim, bizning Telegram kanaliga obuna bo'lib, biz bilan birgalikda ushbu bahsni tomosha qilib boring. Do'stlarim, futbolni seving va u bilan yashashda davom eting. Omon bo'ling.